24-oktyabr kuni mamlakatimizda muhim siyosiy tadbir O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi bo'lib o'tadi. Unga tayyorgarlik doirasida aholi ayniqsa yoshlarning bilim va ko'nikmalarini mustahkamlashga qaratilgan tadbirlar o'tkazilyapti. Chirchiq davlat pedagogika instituti yoshlar uchun tashkil etilgan davra suhbati haqida muxbirimiz xabar beradi. Bu yil O'zbekistonda muhim siyosiy jarayon, O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga saylov o'tkaziladi. Ushbu jarayonlarda 30 yoshgacha bo'lgan 7 millionga yaqin yoshlar ishtirok etishi kutilmoqda. Senat huzuridagi yoshlar parlament a'zolari ham ushbu jarayonlarda faol ishtirok etadi. Shu munosabat bilan yurtimizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida yoshlar va saylov deb nomlangan davra suhbatlari o'tkazilmoqda. Yoshlarni saylov jarayoniga bo'lgan qiziqishlarini inobatga olgan holda shuni aytishim mumkinki, bu yilgi, demak, saylovlarda ular albatta ishtirok etishadi. Xalqaro tashkilotlarning ushbu saylovlardagi, demak, vakolatlari va vazifalari nimalardan iboratligi to'g'risidagi savollari juda ham ko'p edi va juda ham qiziqarli muloqotlar bo'lib o'tyapti. Ularni, demak, savollarga batafsil javob berishga, qolaversa saylovchilik jarayonlari bilan, ya'ni saylovdan muddatdan oldin kimlar ovoz berish huquqiga ega, qolaversa O'zbekistonda bo'lmagan boshqa o'sha xorijiy davlatlarda mavjud saylovchilar bilan ularni ovozlari qay tarzda, demak, qabul qilib olinadi degan savollarga biz ularga, demak, batafsil javob berishga harakat qilyapmiz. Yig'ilishlarda o'g'il-qizlar saylov qonunchiligidagi yangiliklar to'g'risida, saylov uchastkalari va okrug saylov komissiyalari faoliyati haqidagi bilimlarni mustahkamlashmoqda. Chirchiq davlat pedagogika institutida tashkil etilgan suhbat jarayonlari yoshlarning saylov qonunchiligining o'ziga xos jihatlari va yangiliklari to'g'risidagi savol-javoblar va muloqotiga aylanib ketdi. Yoshlar parlament a'zolari bilan bo'lgan jonli muloqotda ilk bora saylovda ishtirok etish kutilayotganlar bilan alohida muloqotlar olib borildi. O'ylaymizki, bu kabi tadbirlar o'z samarasini ko'rsatadi.